Assalomu alaykum, Kerak hafta savdo muxlislari. Yine bugün 27 mart, bahor. Haqiqiy bugün bahor, havo yaxshi bo'layotir yine. Navbatdagi savdomiz 22 yil Gentra avtomat, metani bor, bo'sh balon qo'yilgan, 20 ming пробег bilan, ishlari ham аккуратно tuzilgan, lyuk, ABS, hamma narsasi bor. 155 million so'm bittakdan keyin Inomjon ukamizga berdik. Inomjon, mashina ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. Mashina akşam hep gitmedi bu. Ko'rib, xohlab, meni ko'rib, ustaga ko'rsatib, ana bugun kelib turibdi, oldim ag'a mashina deb. Inomjon esa tabriklaymiz. Yaxshi, rahmat. Yaxshigina to'ya mingaysan. Bizni tirkovli bo'lsin. Qara, kerak gapda savdo muxlislarini aytadan gaping bo'lsa, aytaverasan. Ishlaringiz omad, rahmat. Arzonmi, qimmatmi mashina? Законный, arzon. Bu narxda hech kim berib bilmaydi. Kelaverasizlar. Kerak gapda savdo muxlislari faqat sizlar uchun, xalqimiz uchun xizmat qiladi Kerak gapda savdo. Kelaverasizlar. Hamma turdagi mashinalarimiz bor, xudo xolasa. Ko'rsat ichlaridan mashina. Yumshoq balonlar ham bor ya. Ishlari yana tuzilgan mashina, metan, hamma narsasi bor. Родной mashinamiz.